Нафақат COVID-19 инфекциясы, балки хар қандай ихтиёсизлик инсон саломатлигига жиддий хавф солиши мумкин. Айниқса йўлларда, автомобиль бошқариш жараёнида. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent viloyatining Angren shahrida sodir bo'lgan yirik yo'l transport hodisasining videolari tarqaldi. Ma'lum qilinishicha ko'ngilsiz hodisa bugun 24-may kuni soat 9:00larda 8 ta avtomashina ishtirokida sodir bo'lgan. To'qnashuv oqibatida mashinalardan biri yonib ketgan. Tarqalgan videoda yonib ketgan avtomobil ichida yo'lovchi qolib ketgani haqida aytilmoqda. Xo'sh, yo'l transport hodisasi qanday kelib chiqdi? Jabrlanganlar haqida qanday ma'lumotlar bor? Hozir shu haqda. Falokat oyoq ostida deyishadi, ammo har qanday ko'ngilsizlik, e'tiborsizlik va loqaydlik ortidan kelib chiqadi ko'p hollarda. Toshkent viloyatining Angren shahrida ro'y bergan yo'l transport hodisasini keltirib chiqargan aniq sabablar hozircha ahamiyatsiz. Ahamiyatlisi erta tong o'z xonadonidan yo'lga otlangan bir necha kishining hayot chama barvaqt so'ndi va avtohalokat qurboni bo'lishdi. Shu biz tushib kela turganda u mashina Dağın kıldık, şu anda dağın kılıyatırken peyette, maşına tutup tutup gitti. Pan, tamız bazı tüyatırken, dağın kıl uttuk, utkenimizden ki, paske tüşken de, tır neyse üç, bir tane yoruğa geneken. Bir tane yoruğa yolda kadar duruyorduk, ondan ki, koçağımızda, bakar yüz yol bir de, bir tane iki tekte utu yaptırgenimizde, bu maşındaki hemimizde dadalazı çıkardı, da maşınalardı. Oval, Jentrani urdi, keyin biz ustimizdan bir yon bosib o'tib turib, oldiga ketib turgan jentrani ponni bosib qoldi. Ma'lum bo'lishicha bugun soat 9:00larda 40 yoshli fuqaro boshqaruvida bo'lgan tirkamali man rusumli yuk avtomashinasida Toshkent viloyati Angren shahar hududidan o'tgan A373M39 Toshkent O'sh avtomobil yo'li bo'ylab O'sh shahri yo'nalishidan Toshkent yo'nalishi bo'yicha kelayotgan bo'lgan. Ushbu yo'nalishning 183-kilometrida rul boshqaruvini yo'qotib, yo'nalish bo'ylab harakatlanib kelayotgan temiryo'l kesishmasiga yetmasdan to'xtab turgan 43 yoshli fuqaro boshqaruvida bo'lgan Lacetti 30 yoshli fuqaro boshqaruvida bo'lgan Nexia 2, 44 yoshli yana bir fuqaro boshqaruvidagi Cobalt rusumli, 46 yoshli fuqaro boshqaruvidagi Lacetti rusumli, 45 yoshli fuqaro boshqaruvidagi Lacetti 39 yoshli fuqaro boshqaruvidagi Nexia 3 rusumli va Matiz rusumli avtomashinalar bilan to'qnashib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Yo'l transport hodisasining oqibatida 5 nafar fuqaro voqea joyida vafot etadi. Va shuningdek 4 nafar fuqaro esa Angren shahar markaziy shifoxonasiga yotqiziladi. Hozirgi vaqtda Angren shahar ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Transport vositalari uzog'imizni yaqin, og'irimizni yengil qiluvchi vosita, beminnat dastyorimiz, ammo unutmaslik kerakki, uni boshqarishda e'tiborsizlikka yo'l qo'yish nafaqat shaxsning, balki boshqalarning ham hayoti uchun xavfli bo'lgan mana shunday vaziyatlarni keltirib chiqaradi. Yo'llarda ehtiyot bo'ling, chunki siz nafaqat o'zingiz, balki boshqa yo'l harakati ishtirokchilari uchun ham mas'ulsiz. Elyor Go'rog'liyev, Abbos Utbasarov, Zamon axborot tahliliy dasturi uchun. Bizga yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra, ushbu avtohalokat qurbonlari soni 7 kishiga yetgan. Dasturimiz davom etadi.